18 metrli g'aroyib qabr. Samarqanddagi Xo'ja Doniyor maqbarasi faqat uzunligi bilan hayratga solmaydi. Bu yerga musulmon, nasroniy va yahudiylar birdek ziyoratga keladilar. Xo'ja Doniyor 3 ta dinda payg'ambar hisoblanadilar-da, bu yahudiylik, xristian hamda islom dinida ham payg'ambar hisoblanadilar. Ba'zan o'ta qadimiy diniy odatlarni ham ko'rishingiz mumkin. Qabrning ustiga ayollar, katta ayollar qabrlarni quchoqlab, duo qilib, tavob qilib, atrofini 7 marta aylanib, mumkin emas bu shirk ham bo'ladi. Avliyo hokimi Amir Timur Erondan keltirgan. Qabr hanuz afsonalarga boy. Amir Timur olib kelib, qabrlarni mana shu joyga qo'yilgan bo'lsa, agar 18 metrli qabr tosh qo'ydirtiradilar. Ya'ni hurmat qilganliklari uchun 10 karra uzunroq qilib qo'yganlar. Ayana bir afsona bor, xalqimiz orasida yuradi. Ya'ni bu qabr tosh o'sadi deb ham aytishadi. Lekin bunisi haqiqatga yaqin emas. Xo'ja Doniyor qadamjosi bugun dinlar va insonlar aro do'stlik ramziga aylangan. Here I am a Jew. If I wanted to pray, I could pray, right? And if a Christian comes here and they want to pray, they can pray. And that's what I mean about respect, tolerance. We can all pray here. We can all pray, and it's so encouraging. It's an encouraging idea that there's a place that can unite, a religious place that can unite and not divide. O'zbekistonda esa hali dunyoga noma'lum bu kabi o'nlab qadamjolar bor.